Assalomu alaykum aziz qadrdon jigarlarim, mo'min musulmon insonlar. Men bir narsani aytmoqchimanki, men baxtli insonlardan biriman. Chunki hech qancha vaqt o'tgan yo'q, aprel oyida kelib ketganman. Yana shundoq menga nasib etdiki, yana qaysi tur bilan kelish nasib etdi menga. Labbayk travel turi bilan kelish nasib keldi. Matlajon, shunaqangi chiroyli insonlar bilan meni jo'natdilar. Samolyotni o'zida, aeroportni o'zida shunaqangi chiroyli kutib oldilar. Na bir yugurdik, na bir yeldik, tappa tayyor biletlarimizni qo'limizga berib, samolyotni ichidan bir chiroyli kutib olib, eng kerakligi kirib kelishimiz bilan ham bizni qadrdonlarimiz xurmolar bilan, zamzam suvlari bilan kutib olishdi. Juda ham istardim. Agar kelmoqchi bo'lgan insonlar to'g'ri, hozir butun dunyodan kelyapti. Shuncha odam, tumonat odam mana hozir Arafat tog'ida turibmiz biz. Tumonat odamlar kelyapti. Ana shu tur bilan kelishlaringizni juda ham istardim. Chunki hech qanaqa kamchiliksiz. Nimani mehmonxonani o'zida ham kamchiligi yo'q. Oshxonani o'zida ham kamchiligi yo'q. Hammalarga minnatdorchilik bildirmoqchiman. Chunki osh ovqatlarni xuddi o'zimizning uyimizdagidek qilib yedirishyapti bizlarni. Yana qayta so'rashyapti. Nima xohlaysizlar? Nima ishni xohlayotgan? Nima kamchiliksiz bo'lsa, hech qanaqa kamchiligimiz yo'q. Allohga shukr, shunday insonlar bilan uchrashtirishdi. Shunday tur bilan biz keldik. İsterdimki xuddi shu tur bilan qayta kelishlarini, yanagi yil yana kelishni Allohdan so'rab qolaman.